Toshkentdan Rossiyani barcha shaharlariga arzon narxlarda avtobus va mikroavtobus qatnovi yo'lga qo'yildi. Sankt-Peterburg, Moskva, Orenburg, Samara, Ufa, Qozon, Rostov, Novosibir, Sochi, Volgograd, Nijniy Novgorod, Vladimir, Krasnodar kabi shaharlarga endilikda siz barcha qulayliklarga ega bo'lgan avtobus va mikroavtobuslarda yetib olishingiz mumkin. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Yo'nalishlar bo'yicha boshqa yangiliklardan esa rolik ostidagi manzil orqali xabardor bo'lasiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Bugungi roligimizda 10talik nuqta ko'p. Shu voisdan uni bir boshdan Yevropani urushga kirish muddatidan boshlaymiz. Polshani Fransiyadagi elchisi Yan-Emerik Ratsishevski 20 mart kuni Fransiyani bir qator agentliklariga bayonot bera turib, bormay kelmay, agar Ukraina bugungi urushda mag'lub bo'ladigan bo'lsa, u holda Ukrainaning suverenitetini so'zsiz Varshava himoya qiladi va Rossiya bilan to'g'ridan to'g'ri ochiq urushga kiradi. Bu o'z navbatida butun Yevropani shu orqali NATOni ham urushga kirganidan daraklik beradi degan. Oradan ko'p o'tmay esa Polsha elchisini bu gapi Yan-Emerik Ratsishevski sabab bugun Yevropa urushga qo'shildi sarlavhasi bilan Rebellion nashrida chop etildi. Keyin esa oldiniga Polshani Parijdagi elchixonasi, undan so'ng rasmiy Varshava o'zini tili orqali butun Yevropani urush ishtirokchisiga aylantirgan elchini gaplari uchun uzr so'rab uni inkor qildi. Rasmiy Varshavani ma'lum qilishiga ko'ra, elchi Yan-Emerik umuman Polshani ham Yevropani ham urushga kirishini nazarda tutgan emas. U faqat Rossiya agar Ukrainani to'liq bosib oladigan bo'lsa, Yevropa Ukrainaga o'z suverenitetini saqlab qolishga yordam beradi demoqchi bo'lgan. Biroq elchi Yan-Emerik ming afsuski gap tuzishda o'ta jiddiy xatoga yo'l qo'ygan. Xullas, Polsha ochiq jangga kirishdan qo'rqishini oldindan ochiqchasiga bildirib qo'ydi. Endi Vladimir Putinni qo'l ostidagilarga rasman Amerika Qo'shma Shtatlarini Apple kompaniyasiga tegishli bo'lgan iPhone'larni va shu kompaniyani boshqa mahsulotlarini ishlatishni taqiqlagani bilan bog'liq kutilmagan xabarga e'tibor qaratamiz. Putin administratsiyasi rahbarining o'rinbosari Sergey Kirilenkoni 20 mart kuni RIA agentligi ma'lum qilishiga ko'ra 1 aprelga qadar Putin qo'l ostida ishlaydigan barcha xodim u kim bo'lishidan qat'iy nazar Apple kompaniyasini mahsulotlaridan voz kechishi shart va zarur. Sergey Kirilenkoni urg'u berishiga ko'ra mazkur qaror bundan bir oy oldin aniqrog'i Pentagon matbuot kotibi Patrick Raiderni iPhone'lar bilan Moskvaga tahdid qilganidan keyin qabul qilindi. Kimdir unutgan bo'lsa shu yerda eslatamiz. Pentagon matbuot kotibi Patrick Raider janobi oliylari agar Rossiya Ukrainani ichki hududida joylashgan infratuzilmalarga shu tarzda zarba berishda davom etadigan bo'lsa, u holda Qo'shma Shtatlarga qarashli bo'lgan Apple kompaniyasi Rossiya hududidagi o'zini barcha mahsulotlarini o'chirib qo'yishi mumkinligi bilan tahdid qilgan edi. Bu tahdid esa mana 1 aprel kunidan boshlab Kremlning ichiga iPhone'larni umuman kirmasligi bilan yakun topdi. Endi Shimoliy Koreyani Washingtonni jiddiy tarzda ogohlantirgani bilan bog'liq xabarga to'xtalamiz. Reuters agentligining axborotiga ko'ra 18 va 19 mart kunlari Kim Chen In Shimoliy Koreyada Qo'shma Shtatlarning hujumiga qarshi yangi shuningdek avvalgilardan katta farq qiladigan raketalar bo'yicha amaliyot o'tkazgan. Mazkur amaliyotni odatdagilaridan farq shundaki, unda Pxenyan yadro qurolini soxta variantini qo'llagan. To'g'rirog'i aslida yadro quroli-yu, ammo ichida ommaviy qirg'in vositalari bo'lmagan raketalarni ishlatgan. Reutersni urg'u berishiga ko'ra 20 mart kuni Kim Chen In Oq uyga jiddiy ogohlantirish bergan. Kim Chen Inni o'tkir gaplariga ko'ra Shimoliy Koreya, Qo'shma Shtatlar va Janubiy Koreyani xohlagan kun va xohlagan soatda hujumlariga tayyor. Shuningdek, mazkur ikki davlatni sharoitga qarab to'g'rirog'i hujum qayd qilingan kuni yo'q qilishga qodir. Eslatib o'tamiz,
Kim Chen Inni ushbu bayonoti Xitoy bilan Rossiya katta maydonda birlashayotgan kun, ya'ni 20-mart kuni yangradi. Unutganlar uchun yangidan eslatamiz. 20-mart kuni Xitoy rahbari Si Szinpin Rossiyaga tashrif buyuradi va bu safargi Si Szinpinni tashrifi diqqat qilamiz. Faqat va faqat Xitoy kommunistik partiyasini uslubida, aniqrog'i Xitoyni uslubida boshlandi. Nega degan savolga shunday javob beramiz. 19-mart kuni Rossiya gazetasi nashrida Si Szinpinni Moskva to'g'risidagi fikrlari, Xitoyni Zhenminjibao gazetasi desa, Putinni Pekin haqidagi fikrlari chop qilindi. Bu usul tarixdan juda yaxshi ma'lumki, kommunistlar uslubi hisoblanadi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.